Ushbu videoda reklama bo'lmaydi. Sababi mavzu juda ham muhim. Sizlardan bir iltimos, videoni oxirigacha ko'ring va iloji boricha like bosib, yaqinlaringizga yuboring. Har kuni yer yuziga osmondan 5 ta farishta tushar ekan. 5-chi farishta musulmonlar savdo qilayotgan bozorlarni tepasiga tushar ekan va nido qilar ekanki, "Ey bozor ahlilari, agar sizlar yashab turgan bu shahar, bu qishloqlarda Xudodan haqiqiy qo'rqqan taqvodor zotlar bo'lmasa edi, onalarini emib turgan norasida go'daklar bo'lmasa edi, agarda dalalarda o'tlab yurgan chorpoy hayvonlar bo'lmasa edi, sizlarni qilayotgan bozordagi tarozidan urushinglaru, mana bu narsalarni o'qlab tagiga mayda chuydasini irigan tiqib ustiga chiroylilarni qo'yib qilayotgan xiyonatinglar uchun osmondan qavat balolar yoqqan bo'lar edi, lekin ana shu zotlarni hurmatdan sizlarga balo to'silib turibdi der ekan. Yashigini ochib tagini ko'rsatyapti, yashigini. Qarang mana buni qoraka, odamlar shu darajada iflos bo'lib ketdi deyapti. Gilos paytida. Gulosi tergan, gulos terilgan haligi yashigini tegida 1 kilo, 1.5 kilo tos sop tashagan. Kim rahmat etadi? Kim unga duo qiladi? 1 kilo gulos mayli nech pul? 100 ming so'mdir. 100 ming so'm. Ha 100 ming so'm pul uchun sen shu darajada haromdan qo'rqmaysanmi? Farzandlaringa qo'rqmaysanmi harom yedirishni? Ertaga o'g'ling zinokor, qizing fohisha bo'lib ketsa, harom yeb. Men qaysi aybim uchun menga bunaqa balo yubording, keyin yig'lab o'tirasan. Bu koronavirus emas. Bundan 5 battariga loyiq ishlar bo'lyapti. Xudo qirvarsa arziydigan ishlar bu. Bu koronavirus bizlarga ozgina turtki bo'ldi xolos. Shunda ham ko'zimiz ochilgani yo'q-a? Qancha yaqinlarimiz yurib turib o'lib ketdi. Bugun bor, ertaga yo'q bo'lib qoldi. Boylar yo'qmidi? Amaldorlar yo'qmidi? Olimlarni qo'ydik, qancha ustozlarimizni qo'ydik qabrga-ya? Mana shu virus sababidan. Qancha professorlar, butun xalqqa davo ulashgan professorlar o'lib ketdi, rahbarlar o'lib ketdi. Atrofini 4-ta 5-ta telexirani tilsiz yurmaydigan insonlar o'lib ketdi. Kabinetiga kirguncha 1000 ta to'siqdan kirardiz. 1000 ta propiska ko'rsatardiz. O'shalar o'lib ketdi. Ko'zimiz ochilmaydimi? Qachon ochiladi? Qachon tavba qilamiz? Qachon qaytamiz? Bugun razvorot qilaylik. Mana shu birinchi razvorotdan razvorot qilaylik. Xudo yo'liga, islom yo'liga razvorot qilaylik. Narigisidan ulgurmasligimiz aniq.